Hop, assalomu alaykum, sizlar bilan yana bir bor o'sha Futbol Games kanali. Hop, bugungi mavzu ko'rib turganlaringizdek, ya'ni biz hop Z Jaloliddinov bilan o'ynadik, Dilisa Shomurodov bilan o'ynadik. Endi ko'plar o'sha kommentariyalarda yozibdi, ya'ni Dilisa Iminov bilan o'ynang deb ko'p kishi yozgan ekan, bir taxminan 10-15 tacha odam, va biz Iminov bilan kelishib oldik va albatta mana ko'rishlaringiz mumkin. Men aytdim 500 ta like yiqsa, agar shu video 500 ta like yiqsa o'ynaymiz dedim va 500 ta likedan keyin albatta o'yin chiqishiga o'zim javob beraman. Va bu videodan maqsad o'sha maksimalni tarqatib, like'ni ko'proq qilib, shu 500 tadan ham oshirib qo'yib kuchimizni ko'rsatib qo'yishimiz kerak. Va biz ishonamanki Iminov bilan Dilisa yangiliklar bilan o'yinga 500 ta like bemalol yig'ib qo'ya olamiz. Buning uchun qo'ldan kelgancha harakat qilib, yaqinlarga ham, Dilisa o'ynaydigan sheriklarga ham tarqatib qo'yishingizni so'rayman. Xo'p, va yana bir narsa, men stream qilolmayapman bir 2-3 kundan beri va Xudo xohlasa yana bir haftalardan keyin sharoitga qarayman. Hozircha uncha vaqt topolmayapman stream qilishga. Agar aktiv zo'r bo'lib tursa, stream qilishga ham harakat qilaman. Streamni yoqishga kamida 1,5 soat, 1 soat bo'lishga, demak, bolalar 500 ta like ni biz yig'ishimiz kerak Dilisa Iminov bilan o'yinda. Va agar 500 ta like yig'sak, keyingi o'yin kim bilan o'ynashimni ham yana yozib qoldirishlaringiz mumkin. Va necha kunda yig'ish, bu menimcha 2 kunda yig'ib tashlasak kerak bolalar 500 ta like ni. 3 kunda bo'lsa ham bemalol bo'ladi. Va biz ketidan Dilisa Iminov bilan 2 ta o'yinmi, 3 ta o'yinmi, kamida 2 ta o'yinli o'yin videosi chiqadi bolalar. Sizlardan faqat yagona so'raladigan narsa bu aktiv poddержка maksimalniy. Va Dilisa Iminov bilan o'yinni shu akkauntimda o'ynayveraman. Ko'pchilik biladi, o'zi bilib qolgan. Va klanimizda ham 42 ta, 50 taga 45 ta odam bor ekan. Mana 45 ta. Keyingi sezon, bu sezon boshlanibdi bolalar. Bu sezon boshlanibdi. Keyingi sezon 5 soatdan keyin yangi sezon boshlanar ekan. Bu klanda ham O'zbekiston bo'yicha yuqori o'ringa keyingi sezondan chiqishga harakat qilamiz albatta. Shu klandagi odamlarga ham maslahatim, ko'proq o'ynanglar. Agar kim shu 5 talikni ko'rsataman, men maqtab o'taman. Masalan, mana Diego Simeone degan bir 400 ming, pashti 1,5 million anaqa to'plab qo'ygan. Otabek Ziyoyev degan ham yomon ketmayapti. Neymar Junior. Agar klanimizda ham qo'shilib shunday birinchi o'ringa chiqsalaringiz, men har videolarda unaqa qilib akkauntlaringizni obzor qilib, kichik obzorcha qilib ketaman. Va asosiy mavzu 500 ta like yig'ishimiz kerak. Hamma obunachilar, biz 500 ta like ni yig'ib tashlashga ishonaman. Yaqinlarga tarqatamiz. Xo'p, unda boshladik. Yaqinlarga tarqatib qo'ying videoni. 500 ta like dan keyin albatta o'yin chiqadi.